Hammaga assalomu alaykum. Yaxshi dam oldinglarmi? Oy, men har doim aytaman, menga gul sovg'a qilmanglar. Men gul uzilgan gullarni yomon ko'raman, chunki men buni o'lik gul deb hisoblayman. Garshokdagi gulchalar yoki bo'lmasam o'sadigan gullarni yaxshi ko'raman. Garshokda masalan podarka qilishadi-yu. Buni hozir menga hech kim podarka qilmadi, lekin bu bitta tadbirdan qolgan lolalar edi, juda ham chiroyli lolalar edi. Mana bunday ahvolga kelib qoldi. Shuning uchun men juda ham rahmim keladi shu gullarga. Shuni odamlar uzishmasa-da, qarang, voy bechora, uzishmasa-da, o'sib yotsa. Mayli, sizlar menga e'tibor bermanglar, men ichimdagini sizlarga aytdim. Men zashti bu gullarni uzishmasligi uchun. Gullar o'ssin, chiroyli bo'lsin. Garshokdagi gullarni podarka qilish kerak, tirik gullarni. Endi balki oshirib yuborgandirman. Siz nima deb o'ylaysiz? Sizga qanaqa gullar yoqadi? Uzilgan gullarmi yoki tirik gullarmi? Men juda ham tirik gullarni yaxshi ko'raman. Bitta gul bor, qora atir gul. Qora atir gul hech qayerda yo'q, menimcha. Shuning uchun faqat qora atir gullarni juda ham yaxshi ko'raman. Sizchi, siz qaysi gullarni yaxshi ko'rasiz?